Yo'llar har qanday mamlakatning iqtisodiy farovonligi va taraqqiyotini belgilashda muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun yuksak taraqqiyotni ko'zlaydigan davlatlar barcha toifadagi yo'llarni jahon andozalari darajasida bo'lishiga intiladi. So'nggi yillarda prezidentimiz tomonidan mamlakatimiz avtomobil yo'llari tarmog'ini rivojlantirish, yo'llar qurish, rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlash ishlariga yirik moliyaviy resurslarni jalb qilmoqda. Kuzatuvlar shuni ko'rsatmoqdaki, avtomobil yo'llarini qurish va ta'mirlashga davlat byudjetidan ajratmalar yildan yilga oshib bormoqda va hozirgi paytda eng ko'p sarflanayotgan soha aynan yo'l qurilishi sohasidir. Bu jarayonda avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan o'z tasarrufidagi 209 ming kilometr avtomobil yo'llarini saqlash, yurtimiz ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyoti, uning yanada obodligiga xizmat qiluvchi ko'plab loyihalarni hayotga tatbiq etmoqda. Ushbu vazifalarning amalga oshirilishi, iqtisodiyot rivoji, shahar va qishloqlarning yanada obod bo'lishi, xalqimizning hayot darajasi va sifatini yuksaltirishga xizmat qilayotgani har jabhada sezilib turibdi. A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq davondan o'tgan 100 kilometrdan ortiq qismiga Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan xizmat ko'rsatiladi. Har yili mana shu yo'llarni ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, saqlash ishlari maxsus dasturlar asosida olib boriladi. Bu yerda yilning 4 faslida ham ish jarayonlari qaynoq bo'ladi, sababi har kuni 50-60 mingdan ortiq transport vositalari bu yerda harakatlanadi. Shu boisdan ham yo'l transport vositalarining erkin harakatlanishini ta'minlash, transport vositalarining xavfsizligini ta'minlash choralari jamoat tomonidan amalga oshirib boriladi. Biz maxsus reportajimizda ushbu korxona jamoasi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot beramiz. Avtomobil yo'llari tizimidagi A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'li mamlakat uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan transport yo'lak hisoblanadi. Shu boisdan joriy yilda Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan ushbu avtomobil yo'lini ta'mirlash va saqlash ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu avtomobil yo'lining Toshkent va Ohangaron viloyatlari hududida joylashgan qismida umumiy uzunligi 9 km yangitdan yo'l barpo qilinyapti. Mazkur avtomobil yo'lda qurilish jarayonlari 3 bosqichda olib boriladi. Dastlabki bosqichda yo'lning 3 km masofasi qayta quriladi. Mazkur obyekt Ohangaron tumanida joylashgan A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining 185 km qismida, demak, boshlanish nuqtasi mana shu qismidan boshlanadi. Va Angren ko'mir konini aylanib o'tish avtomobil yo'lining 192 km bilan mana shu yo'l tutashadi. Obyektning umumiy uzunligi 9 km. Bugungi kunda Qamchiq avtoyo'l yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan mana shu yo'lning 3 km qismida qaytadan qurish ishlarini olib boradi va joriy yilda yakunlanishi rejalashtirilgan. Bu yerda jahon standartlari asosida yo'lni qayta qurish ishlari olib borilyapti. Yo'llarni qurish bo'yicha bu yerda yo'lsozlar tomonidan barcha elementlar inobatga olingan va bu yer foydalanishga topshirilgach transport vositalarining erkin harakatlanishi uchun barcha qulayliklar, sharoitlar yaratiladi. O'tgan vaqt mobaynida baland-past yerlar tekislanib, adirlar etagidan yo'l ochildi. Natijada avvalgi yo'l 15 metr kengaydi. Yo'lning past joylari 10 metrga ko'tarilib, tuproq, qum-shag'al aralashmasi bilan to'ldirildi. Hozirda ushbu obyektda avtomobil yo'lining asos qismi shay holatga keltirilgan. Ahamiyatli jihati shundaki, yo'lning asos qismini tayyor holga keltirishda xorij tajribasi qo'llanilyapti. Ya'ni yo'l poyini ko'tarish jarayonida tuproq ostiga geotekstil materiali to'shalib, mustahkamlanmoqda. Bu esa yo'lni yog'ingarchiliklardan himoya qilib, uzoq muddat xizmat qilishga yordam beradi. Oldjon aka, aytingchi, mana shu korxona tomonidan joriy yilda qanday ishlar amalga oshiriladi? Chunki biz bilamiz, mana shu Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi asosiy bu yo'lni yuragida joylashganda, chunki bu buyog'i Toshkent vodiyni bog'lasa yo xalqaro magistralda bu, to'g'rimi? Aynan mana shular haqida ma'lumot bersangiz. Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashtirilgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi 253 km uzunlikdagi avtomobil yo'llariga, umum foydalanish avtomobil yo'llariga xizmat ko'rsatadi. Bundan 129 km xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar, 45 km davlat ahamiyatiga ega bo'lganlar, 79 km esa mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarga biz 4 ishtirok, ya'ni saqlash, joriy ta'mirlash, qishki qoruv hamda ko'kalamzorlashtirish bo'yicha ishlar olib boramiz. A370 Toshkent O'sh avtomobil yo'lini Ohangaron tuman hududida o'tuvchi Angren ko'mir konini aylanib o'tish yo'lini rekonstruksiya qilish, ya'ni qurish obyektida turibmiz. Bu obyektda xalqaro andozalarga talablarga javob beradigan darajada yo'l loyihalangan, ya'ni har bitta mashinalarni o'qqa tushadigan og'irligini 13 tonnadan 13 tonnagacha ko'tarish qobiliyatiga ega yo'l konstruksiyasi tanlangan loyihada. Obyektni dastlab tuproq ko'tarmasi, undan so'ng 25 sm qalinlikdagi
S3 deymiz. Yani donalar razmeri 12 cm'ye bugün kalın. Yerikteki donalar Kumşakar Anlaşması'nın asas kuruluşları alıp vardık bu uçaskelerde. Bundan ki S4 deymiz. Yani 8 cm'ye bugün yeriklik donalardaki Kumşakar Anlaşması'nın asas kuruluşları. Ondan sonra ise yani zamanevi yani hazır dünya standartları boyunca diyatekstil materyalından faydalanganmiz. Faydalanilgan materiallarda mana asos qismlarini bizga bir tanishtirsangiz-da. Qumshahar aralashmasi asos qurishdan oldin diyatekstil materialidan to'shagan holatda uning ustiga keyin qumshahar aralashmasidan asos qurishlarni boshlaganmiz. Yo'nalish bo'yicha oladigan bo'lsak, o'ng tomoni asosi, yo'l asosi tayyorlangan 50 cm, ya'ni ikki qatlam qumshahar aralashmasi asos qurilgan. Bundan keyin 20 cm qalinlikdagi kam sementli sementa beton yo'l asosi quriladi. Bundan keyin esa 9 cm qalinlikdagi yirik donali g'ovak asfalt beton qorishmasidan qoplama, birinchi ostki qatlam qoplamani qurish ishlari olib borilyapti hozirgi kunda. Bundan keyin esa biotek setka materiali foydalangan holda uni ustiga 6 cm qalinlikdagi mayda zarrali zich asfalt beton qoplamasini quramiz. Biotek stil materialining asosiy foydalanish maqsad yerosti suvlari va yo'lni asosiga har xil ta'sirlarni himoyalash uchun geotekstil materiali qo'llaniladi. Mana bu 9 cm'li yirik donali g'ovak asfalt betonning ustidan geosetka materialini qo'llashimiz esa geotekstil o'z navbatida yo'lni asosini saqlasa, bu yo'l qoplamasida yoriqlar paydo bo'lishi, mashinalardan tushayotgan og'irliklarni teng tarqalishini ta'minlab beradi. Yo'lni umrini uzaytiradi hammasi. Maqsadi shu foydalanish muddatini uzaytirish uchun foydalaniladi masalan. Olcan aka, mana shu 4-5 yildan buyon avtomobil yo'llari tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha prezidentimiz tomonidan juda katta e'tibor qaratilyapti, to'g'rimi? Ayniqsa mana shu Qamchiq avtoyo'l korxonasi tizimiga qaraydigan o'sha yo'llarda ham biz avvallari masalan mana shu Qamchiq avtoyo'ldan o'tadigan vodiyga o'tadigan qismimizda juda ham yaxshi emasdi, ahvol yaxshi emasdi. Transport vositalarini harakat uchun ham, umuman yuk tashuvchilar uchun ham yaxshi bo'lmagan. Va hozir biz mana shu 4-5 yildan buyon Osiyo taraqqiyot bankining mablag'lari hisobidan juda ham katta yo'llarni qaytadan qurish, ta'mirlash ishlari olib borildi, to'g'rimi? Albatta shunday. Qamchiq dovoni 373 Toshkent Osh avtomobil yo'lini Qamchiq dovoni orqali o'tgan qismi bu vodiy viloyatlarini respublika poytaxti va boshqa viloyatlarni bog'laydigan yagona avtomobil yo'li hisoblanadi. Shuning uchun bu yo'lda ishlashimizni biz faxrlanamiz. Faqat kuchimizga kuch qo'shilib boryapti. Ayniqsa respublika hurmat prezidentimiz Qamchiq dovoniga ko'rsatayotgan alohida e'tiborlar tufayli mana aytib o'tdingiz. Mana hozirda transport vositalarini harakati, undan o'tuvchi yo'lovchilar unga qulayliklari har tomonlama xavfsiz harakatlanish uchun ta'minlangan sababli bundan 4-5 yil oldin 20 ming donagacha sutkasi avtomobil transport o'tgan bo'lsa, hozirgi kunda 30 ming, ba'zi kunlarda 36 ming donagacha bir sutkada transport vositasi o'tyapti. Bu erkin harakatlanyapti. Xavfsiz ular, to'g'rimi? Qulay bo'lganligi sababli transport vositalarining qatnovi ko'paydi yo'lda. Sezilarli darajada ko'paydi. Mana shu yo'l ham buni necha kilometr umumiy uzunligi o'zi loyiha bo'yicha? Bu Angren ko'mir konini aylanib o'tish yo'lini umumiy uzunligi 9 km bo'lib, hozirda birinchi 3ta bosqichdan iborat, har bir bosqich 3 km'dan iborat. Birinchi bosqich ishlarini biz olib boryapmiz Qamchiq korxonamiz tomonidan. Zamon taraqqiy etib, mashinalar og'irligi va ko'payishi yo'llarning muddatidan avval ta'mirtalab bo'lib qolishiga olib kelyapti. Shu boisdan mazkur obyektda harakat jadalligi yuqori bo'lganligi inobatga olinib, mashinaning har bir o'qiga 13 tonnadan yuk tushishiga moslashtirilmoqda. Avvallari yo'l qurilishida bitta o'qqa 6 tonna yuk tushishi hisobga olinganiga e'tibor qaratsak, yangi yo'lning imkoniyatlari ancha kengligi ko'rinib turibdi. Obyektda olib borilayotgan 3 km qismida 367 ming kub tuproq ishlari bajarilishi rejalashtirilgan. Hozirda yo'l poyi mustahkamlanib, transport vositalarining harakat xavfsizligi uchun nimaiki lozim bo'lsa, barchasi mutaxassislarning aniq tavsiyalari asosida amalga oshirilyapti. Mazkur obyektda qurilish ishlari jadal sur'atlarda olib borilyapti. Biz hozir ushbu obyektning 20 va 30 piket oraliqlarida turibmiz. Bu yerda mana guvoh bo'lyapsiz. Yo'lni xalqaro standartlar asosida barpo qilish bo'yicha barcha choralar ko'rilyapti. Albatta, bunda birinchi navbatda yo'lning asos qismi barpo qilinyapti. Buning uchun 360 ming kub bo'lgan tuproq ishlari bajarilishi kerak va bugungi kungacha mana shu yo'lsozlar tomonidan 200 ming kub tuproq ishlari bajarib bo'lindi. Mana guvoh bo'lyapsiz, bu yerda geotekstil mahsulotlardan foydalanilyapti.
yol payını kuruştu, asas kısmını kuruştu. Bu ise yolların sıfatlılığını təminləydi və qalaversa mana şu tağ aldı hudud. Bu hudud və bunun üçün ise albatta birinci orunda mana şu asas kısmını çidamli, suga çidamli qılıb barpo qılış lazım boladı. Və bu yolga ahamiyyət beradigan bolsangiz, yol 25 metr eni barpo qılınadı və transport vasitalarının qatnov qismi 15 metrini təşkil qıladı. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, ushbu yo'l, ya'ni A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'li yaqin oylar ichida zamonaviy asosda barpo qilinadi. Sababi bu yil oxirigacha, demak, mana shu yo'lni foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Bu yerda yo'l qurilish jarayonidagi har bir element e'tiborga olingan. Obyektda loyihada ko'zda tutilgan sunniy inshootlarni qurish ishlari deyarli yakuniga yetgan. Hozirda 200 ming kub yer ishlari, 3ta joyda suv o'tkazish inshootlari barpo qilindi. Biz mana bu hozir A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lini 106-116 qismini Angren ko'mirkon aylanib o'tish obyektini 20-30 piketlar orasida turibmiz. Hozir bu yerda tuproq ko'tarmasini loyihada belgilangan balandlikka chiqargandan so'ng loyiha asosida geotekstil mahsuloti, ya'ni yo'lni umrini uzaytirish, ya'ni yer osti suvlari, umuman tuproq ko'tarmasidan keladigan har xil ta'sirlarni yo'l asosiga ta'sirini kamaytirish umumiy olganda yo'lni umrini uzaytirish uchun foydalanilayotgan zamonaviy jahon standartlari bo'yicha qilingan loyiha, shu bo'yicha asos qurilishlarini birinchi qatlam asos qurilishlarini bajarilyapti. Bu yerda jarayon ketyapti. Ya'ni birinchi qatlam qumshag'al aralashmasidan 26 santimetr qalinlikdagi S3 markali qumshag'al aralashmasidan foydalanib hozir asos qurilyapti. Buni qalinligi 26 santimetrdan iborat. Bundan keyin buni tegishli laboratoriya xulosalarini olib, ikkinchi qatlam, ya'ni S4 markali qumshag'al aralashmasidan asos qurish, ikkinchi qatlam asos quramiz. Ya'ni buni donalar fraksiyasini, yirik donalarning maksimal razmi o'lchami 80 mm, ya'ni 8 santimetrli qumshag'al donadorli qumshag'al aralashmasi foydalangan holda ikkinchi sloy qatlamni quramiz. Undan so'ng esa 20 santimetr qalinlikdagi 100 markali kam sementli sement qorishmasidan asos quriladi. Undan keyin 9 santimetr yirik donali g'ovak asfaltobeton qoplamasi, undan keyin esa geosetka materialidan foydalangan holda 6 santimetr qalinlikdagi mayda zarrali zich asfaltobeton qoplamasidan asfalt qoplama to'liq konstruksiya shundan iborat bo'ladi. Odilbek aka, o'zi bu yo'lni barpo qilishga nima ehtiyoj sezildi? Hozir hammamiz bilamiz, O'zbekiston Respublikamiz uchun ko'mir sanoati rivojlanib kelyapti. Avvalgi hozir foydalanib turgan harakatdagi yo'limizga Angren ko'mir konini yaqinlashib qoldi. Shuning uchun avvalroq aylanib o'tish yo'li qurish boshlangan shu yerda. Asosiy shu prezidentimizning maxsus qarorlari bilan investitsiya dasturi asosida shu ishlar bajarilyapti hozir. Qachon foydalanishga topshiriladi? Bu 2021 sentyabr oyida boshlangan ishlar, qurilishlari bu 2022 yilda to'liq foydalanishga topshiriladi obyekt. Yo'lsozlar oldida yo'lni zich holatga keltirish, asfalt qoplamasini yotqizishga tayyorlash kabi eng muhim jarayonlar bor. Hozirda yo'lning boshlang'ich nuqtasi, ya'ni 185 km qismidan asfalt beton qoplamasi yotqizib kelinmoqda. Albatta, ishni sifatli qilib bajarib, belgilangan muddatda obyektni topshirish ham juda muhim. Bunda korxonaning moddiy texnik imkoniyatlari mustahkamlanganligi qo'l kelmoqda. Xususan, asfalt qoplamasini yotqizishda eng so'nggi texnologiyadan foydalanilayotganligi ishning sifatini ta'minlamoqda. Bu yerda qo'llanilayotgan texnikalar imkoniyatlar haqida bizga ma'lumot bersangiz. Hozirda bu obyektimizda asfalt yotqizishlari olib borilmoqda. Bu asfalt yotqizishlarida asosan bizga shu Germaniyada chiqarilgan asfalt ukladchik shu rol o'ynayapti asosan. Mana shu, demak, asfalt ukladchik. Asfalt ukladchik shu. Bunda biz asfaltni sifatli bosishda qo'l kelyapti. Bunda struna holding paytlar strunadan foydalangandik. Hozir esa shu lazerlar orqali amalga oshiryapmiz. Buni bizga asosiy foydasi yo'limizni tekis va ravon bo'lishda asosan rol o'ynaydi bu yangi texnikalar. Bu texnika yo'lni o'sha tekisligi va promillariga ham juda qulay hisoblanadi. Bu texnikada 3ta lazer bo'lib, bu lazerlar 7 metr joyda vannasi har xil past baland tekisda olib boradi. Bu yo'lni asosi qanday qurilgan bo'lsa, masalan, yo'l asosi o'zi tekisligini olganmiz oldin, shuni qanday holatda bo'lsa, shunday olib boradi. Demak, lazer mana shunda yo'lning tekisligini, nishobligini
özü avtomat tarzda belgilerde özü ol boradı. Yol asfalt boşlaştı oldu. Şu kompüterge özümüz komanda verip koyamız. Kalırligini, asfalt kalırligini kirizip koyamız. Promil kirizip koyamız. Şu bulan bol asfalt alıp gidiyor. Avval bu carayonlar kandayı bacarılıyor. Ben şu teknikaya kirip gelmezdim oldu. Oldun carayon kul mihnat köp bugün. Her hal iftar alıp, suruna da şüphe etiş bulardı, yıkılıp yeterdi, yol uzayarıp her hal bulardı. Onda hazır ise bu kolaylık tarafı şu yol tekisliğine ve mihne, kol mihneti az. Üç kişi mesela başkarıp yetse bulardı benim alanımda. İşin sıfatçı, sıfatı kendi tasarını kursatı manşı teknike? Sıfatı cüdü yukarı. Hazır gündeki şu standartlara cevap verildiğin sıfatı mükemmel derecede işler çıkarılıyor bu teknikanı. Oldular misal için, oldingi asfalt dökülatçilerde bir günde 500 tonlu asfalt basılırken olsa 500 tonlu, 600 tonlu. Hazır günde bu asfalt dökülatçı yordamı da 1.5 tonlu, 2.000 tonlu için maksimalini basa imkaniyeti iyi bu dökülatçiler. Demek bu işte sıfatlıge, hacmige bir vasıta icabi tasir kursatı yaptı. Ve aynısı yollarda ravalıgıda da, bana şu teknika yordamida bajarilgan yo'l, to'g'rimi? Aha, albatta. Tek qisman ravonman. Tek qisman ishlayapti. Ma'lumki, Qamchiq dovoni Qurama tog' tizmasida mamlakatimizning Toshkent va Namangan viloyatlari hududlarida joylashgan. Dovon hududidan o'tgan ravon yo'l nafaqat vodiy viloyatlarini poytaxt bilan bog'laydi, balki u qo'shni Qirg'iziston Respublikasi orqali Xitoy Xalq Respublikasi hamda Tinch okeani mamlakatlariga chiqish imkonini yaratadi. Mazkur avtomobil yo'li respublikamiz iqtisodiyotini rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu boisdan yilning 4 faslida Qamchiq avtoyo'l unitar korxonasi tomonidan yo'llarni saqlash, transport vositalarining erkin harakatini ta'minlash maqsadida 9 ta bo'lim faoliyat ko'rsatadi. Bu yerda mehnat qilayotgan 1000 dan ortiq ishchilar uchun barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Xususan ularning turar joylari, ovqatlanishi, madaniy hordiq chiqarishlariga alohida e'tibor qaratiladi. Korxona tomonidan xodimlarni vitaminlarga boy qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida har bir bo'limda tomorqa xo'jaligi barpo qilingan. Mazkur kichik tomorqada ishchilar uchun pomidor, bodring, limon va boshqa mahsulotlar yetishtiriladi. Yilning 4 fasli ham ish bor. To'g'rimi? Shuning uchun buni birinchi o'rinda xodimlarga sharoit yaratish kerak endi. Ha, avval hozir aytganimdek, asosiy bu yerda vaqt usulida ishlanadi aytaman. Shu yerda bo'lishadi. O'sha 4 ta ish tur bilan shug'ullanamiz. Yilning 4 faslida 12 oyda tinim yo'q bizda. Biz yo'limiz asosan xalqaro yo'llarga xizmat ko'rsatamiz. Xalqaro yo'ldan yuqori martabali mehmonlar, turistlar o'tishadi. Javobgarligi bor. Vodiy, mana shu 3 ta vodiy viloyatlarni respublikalar poytaxtni bog'lab turadigan yagona yo'l hisoblanadi. Shuning uchun mas'uliyat bor bizda. Mas'uliyat bor. Mas'uliyat ham borki, bu qachon endi ishchilarimiz o'z vaqtida ishini belgilangan topshiriq bajarsa, ular o'ziga biriktirilgan vazifani sidqidan bajarsa, mana undan keyin bir natija bo'ladi. Bu natijaga erishish uchun avvalambor ishchilarni ko'ndirish kerak. Ularga sharoit yaratish kerak. Sharoit yaratish maqsadida tipistlarni tashkil qilganmiz. Issiqxona bu. Issiqxona. Necha sotix joyda issiqxona tashkil qilingan mana? Bizda hozir 2 sotixdan 2 ta, 4 sotix jami issiqxonamiz bor. Keling marhamat, bizni tanishtirsangiz mana shu issiqxona bilan. Nima mahsulot yetishtiriladi bu yerda? Bu yerda issiqxonamiz asosan limon ko'chatlariga moslashtirilgan, lekin qishda pomidor, bodring ekamiz bu yerga. Oralariga qator. Oralariga ekamizda, buyerga tor-qator tushadi. Qishda o'sha qattiq sovuq bo'lganda mana tashqarida oppoq qor bo'lganda biz ishchilarimizni pomidor bodring mahsulotini iste'mol qilamiz. Demak, bu bo'limni o'zidan chiqadi mahsulot. O'zidan chiqadi, ha. Mahsulot o'zimizdan chiqadi. Ishlagandan keyin yaxshi ovqatlanish kerak ishchilar. Chunki sizlarda ish jarayoni uzluksiz. Agar qor ko'chkisi bo'lsa ham, yo'llarni qorlardan tozalashlari olib boriladi. Yoki bo'lmasam, nosoz holatga kelib qolsa ham, sizlarni brigadirlar o'z vaqtida borishadi. Kecha kunduz qor yog'adi, misol uchun, qor yoqganda ularni bizni asosiy vazifamiz uzluksiz avtomobillarni xavf-xatarsiz yo'nalishini ta'minlash. Muzlab qoldi yo muzlama bo'lib qoldi yo yo'l cho'kib qoldi, unaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bizni asosiy vazifamiz o'sha uzluksiz xavf-xatarsiz transport vositalarini to'xtovsiz harakatlanishini ta'minlash. Albatta, yaratilgan mana shunday sharoitlar bois Qamchiq dovonida ishlar bir zum ham to'xtamaydi. Navbatchilik qismlari orqali transport vositalarining xavfsiz harakati doimiy nazorat qilib boriladi. Dovonning eng baland nuqtasi 2200 metrni tashkil qiladi. Ushbu nuqtadan turib transport vositalarining harakatini kuzatsangiz, go'zal tabiatga mashinalarning uzluksiz harakati uyg'unlashib ketganligiga guvoh bo'lasiz. Yo'lsozlarning ta'kidlashicha, bundan 5 yillar avval Qamchiq dovonida yo'llar holati talabga javob bermas ekan. Prezidentimiz
teşebbüsü bilen ushbu A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq davondan o'tuvchi qismida jami 74 kilometr avtomobil yo'li rekonstruksiya qilindi. Ahamiyatli tomoni loyihada mavjud yo'l qismini birinchi texnik toifadagi sement beton qoplamali avtomobil yo'liga o'tkazilib, transport vositalarining har bir o'qining yuk ko'tarish qobiliyatini 13 tonnaga moslashtirgan. Guvoh bo'layotganingizdek, davon hududidan o'tgan yo'llar ravon yo'lga aylandi. Bugungi kunda dala yo'q qishloqlar, tog'lar orasidan o'tgan mazkur yo'llardan yildek uchayotgan mashinalarni ko'rib, dilingiz yayraydi. Hozirgi paytda bu yerdan har kuni o'rtacha 20-22 ming, yoz faslida esa kuniga 30 ming transport vositasi o'tadi. Bu har kuni 100 mingdan ortiq kishining uzog'i yaqin qilinib, 10 minglab tonna yuklar manziliga tez va bexatar yetib boryapti demakdir. Binobarin ular orasida Osiyoning kunchiqar tomonlariga, janubiy sharqiy hududlariga, sharq mamlakatlaridan Yevropaning turli mintaqalariga qatnayotgan ko'p transit mashinalar bor. Mazkur yo'lda 4 faslda ham yog'ingarchilik tez-tez uchrab turadi. Shu boisdan tog'lar etagidan tushayotgan sel yo'llarini aniqlab, suv qochirish tarmoqlari o'rnatilgan. Hozirda 200 dan ortiq sel o'tkazish ariqlari qaytadan yangilandi. Ushbu himoya ariqlari vaqti-vaqti bilan ta'mirlanib boriladi. Qamchiq davoni hududida daraxt ekish, uni parvarish qilish uchun katta mehnat talab qilinadi. Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan unitar korxonasi tomonidan yashil makon umumiy loyihasi doirasida davon hududidagi bo'sh yotgan yer maydonlariga 50 turdagi 10 mingga yaqin daraxt ko'chatlari ekilgan. Hozirda mazkur ekilgan ko'chatlar parvarishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yer qarini 100 metrga qazib, sug'orish tarmoqlari barpo qilingan. Ko'chatlarni parvarishlashga e'tibor qaratilayotganligi bois guvoh bo'layotganingizdek, ko'kka bo'y cho'zmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida demak 3 mingdan ortiq turli xildagi mana shu tog' iqlimiga mos bo'lgan demak daraxt ko'chatlarini ekish tadbirlarini olib borgan va hozirgi kunda ushbu daraxt ko'chatlarini ekilgan daraxt ko'chatlarini sug'orish tizimlari olib borilyapti va bundan tashqari bu yerda mana guvoh bo'lyapsiz sug'orish tizimi uchun maxsus mana shu suv quvurlari ya'ni maxsus suv quvurlari mana shu joyga tortilgan. Bu esa mana shu daraxtlarni sug'orishda juda ham muhim ahamiyatga ega. Avtomobil yo'llarining yoqalariga ekilgan daraxt ko'chatlarining ham juda ham ahamiyatli ko'p. Birinchi navbatda yo'llarni korroziyadan himoya qiladi va ikkinchi navbatda mana shu joydan o'tayotgan avtotransport vositalarining shovqinini bevosita yutadi. Demak, bundan tashqari ushbu daraxtlar atmosferaga chiqayotgan zararli gazlarni yutib, o'zidan mana shu inson salomatligi uchun ozuqa bo'lgan kislorod manbayini ishlab chiqadi va shuning uchun ham bugungi kunda butun respublikamiz bo'ylab mana shu loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlarda birinchi navbatda mana shu daraxtlarni ekilgan daraxtlarni agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishga asosiy e'tibor qaratilyapti va bu jarayonda avtomobil yo'llari qo'mitasi va uning hududiy boshqarmalari tomonidan ham juda katta e'tibor qaratilgan. Maqsad mana shu yo'llar atrofida manzarali joylarni tashkil qilish bilan birgalikda ekologik barqarorlikni ta'minlash ham asosiy maqsad qilib olingan. Biz bo'limimiz Qamchiq avtoyo'l ijtimoiy ixtisoslar aytgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi 5-chi yo'l bo'lim hududidamiz. 9 km olag'ir masofani egallagan bo'lib, ko'rib turganingizdek, yashil makon loyihasida noyabr, mart, aprel oylarida jami bo'lib, bo'limimizda 994 dona manzarali ko'chatli ekildi. Mana shu demak 9 km masofadagi bo'sh yotgan qarovsiz yerlarga ekilganda bu ko'chatlar. Xuddi shunday ko'rganingizda bu tashlandiq joylar bo'lgan. Men tekislab manzarali ko'chatlarni olib kelib, uzoq yillar davomida odamlar, mana yo'lovchilarimiz to'xtab dam olganda salqin nafas olish uchun hozirgi kunda endi ko'rib turganingiz tomchilash sug'orish ishlarini amalga oshiryapmiz. Chunki tog'da baribir tog' zonasi da tog' hududida sug'orish juda ham bir mashaqqatli. Sug'orish sal muammo bo'lganiga tomchilash sug'orish ishlarini amalga oshiryapmiz. Kimyoviy dorilash, agrotexnik ishlarini amalga oshiryapmiz. Bu yerda qaysi daraxt ko'chatlarini ekilgan? Kashtan daraxti bor, birinchi qator, keyin katalpa, keyin mana yasin, sada daraxtlarimiz ekilgan. Mana ko'rib turganingizda va tomchilash sug'orishi yangi o'rnatdik. Shilanglarni tortdik. Kechki payt soat 18:00 dan ertalab soat 5-6 gacha o'qituradi. Sug'orishda ham o'zini vaqti bor, to'g'rimi? To'g'ri, vaqti bor. Kunni o'zir kunda kunlar issiqligi hisobiga kechasiga yoqib qo'yamiz. Ertalabgacha tomchilab sug'oramiz. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yo'l qurilishiga qaratilayotgan yuksak e'tibor fuqarolarimiz xavfsizligi va tovar moddiy boyliklarining joylarga zararsiz yetkazilishi va xalqaro transit imkoniyatlarini oshiradi. Bu esa yurtimiz iqtisodiyotini yuksaltirish bilan birga xalqimiz farovonligini yanada oshirishga zamin bo'ladi.